Yo'q, hammaga salom do'stlar. Sizlar bilan men Asadbek. Va bugungi videomizda bu yerdan uzoq minoraga chiqamiz va o'sha yerdan tushib water drop qilamiz. Yo'lni biz ketdik go. Do'stlar, men biroz ko'tarilishimga to'g'ri keladi, chiqishimga juda uzoqdek tuyuladi. Yarasidan uzoq ekan. Do'stlar, baland ekan, yo'q, qo'rqyapman balandlikdan, lekin mayli. Biroz dam olay. Mayli. Endi ko'tarilamiz. Biroz dam olamiz. Mana endi ko'tarilsak. Do'stlar, birinchi men albatta water drop qilishimda birinchi oddiy water drop qilaman. Keyin olti olma bilan water drop qilaman. Ana do'stlar, ana do'stlar. Water drop. Do'stlar, endi olti olma yeb olamiz, chunki qornim och qoldi. O'lib qolmas. Water drop qilolmay qolsam, ham meni saqlab qolishi mumkin. Mayli, tezroq oldin boraylikchi. Judayam charchab ketdim. Mana ozgina. Mana holat. Endi do'stlar, nahotki do'stlar, yana nima chiqib ketdim? Mayli da. Hozir. Mayli do'stlar, hammaga xayr. Bugun sizlar bilan yana o'sha Asadbek bo'ldi. Ha do'stlar. Biz bugun mana shuncha tepalikdan tushib tirik qoldik, lekin oxirgi marta Asadbek qolmadi. Hammaga xayr do'stlar.